Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Siz bilan molekulyar fizika fanidan masalalar yechishni davom ettiramiz. Ko'riladigan masalamiz suyuqliklarda sirtiy hodisalar mavzusiga tegishli. Suyuqlik bu moddani agregat holatlaridan biri hisoblanadi. U qattiq va gaz holatidagi moddadan aynan mana shu sirtiy xususiyatlari bilan sirtida yuzaga keladigan xususiyatlari bilan farq qiladi. Suyuqlikning sirtida taranglikning hosil bo'lishini biz masala yechish jarayonida tushuna olamiz. Birinchi masalamizni yechishni boshlaymiz. Birinchi masalamiz quyidagicha. Radiusi 1 mm'dan bo'lgan ikkita suv tomchisi bitta katta tomchi bo'lib birlashdi. Birlashishni izotermik jarayon deb hisoblab, birlashishda sirt energiyasining kamayishini hisoblang. Suvning sirt taranglik koeffitsiyenti 73 millinewton taqsim metr. Xuddi shunday masalaning sharti rus tilida ham keltirildi. Ikkala tilda yozilgan masalaning shartini yozib olib, tahlil qilasiz. Endi keling, masalani shartida berilgan ma'lum kattaliklarni ketma-ket yozib olamiz. Masalaning shartida aynan suv tomchisining radiusi keltirilgan 1 mm. Uni xalqaro birliklar sistemasiga o'tkazamiz. Keyingisi suvning sirt taranglik koeffitsiyenti 73 millinewton taqsim metr. Buni newton taqsim metrga o'tkazamiz. Biz aniqlashimiz kerak, ikki tomchi birlashganda energiyaning o'zgarishini, bu yerda sirt energiyasining kamayishini hisoblang deyapti. Aynan jarayon izotermik jarayon holatida. Tasavvur qiling, ikkita suv tomchisi bor. Ular bir xil radiusga ega, ya'ni hajmi bir xil bo'ladi. Bularni erkin sirti mavjud, ya'ni gaz bilan hosil qiladigan chegarada suyuqlikning erkin sirti yuzaga keladi. Mana shu erkin sirtda joylashgan molekulalar suyuqlikning ichidagi molekulalarga nisbatan qo'shimcha energiyaga ega bo'ladi. Mana shu energiya sirt energiyasi hisoblanadi. Ya'ni molekula agar tomchini ichida joylashgan bo'lsa, uni har tomondan boshqa molekulalar qurshab oladi va o'rtada turgan molekulaga qo'shni molekulalar tomonidan ta'sir ko'rsatadigan kuchlar yig'indisi 0 ga teng bo'ladi. Agar molekula sirtga chiqadigan bo'lsa, demak molekulani biz sirtga chiqarishimiz uchun bu molekulalar aro ta'sirlashuv kuchlariga qarshi ish bajarishimiz kerak. Ya'ni sirtga chiqayotgan molekulani energiyasini oshirishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun tomchining yoki suyuqlikning ichida turgan molekulalarga nisbatan suyuqlikning sirtida turgan molekulalarning energiyasi biroz ko'proq bo'ladi. Ya'ni bu qo'shimcha energiya mavjud ekanligini bildiradi. Mana shu qo'shimcha energiya sirt energiyasi hisoblanadi. Sirt energiyasi aynan suyuqlikning sirtining yuzasiga to'g'ri proporsional. Sababi sirtdagi molekulalar qancha ko'p bo'lsa, bu erkin sirt shuncha ko'p bo'ladi. Molekulalarning soni qancha ko'p bo'ladigan bo'lsa, undagi energiya ham ko'p bo'ladi. Endi masalani yechishga o'tamiz. Masalada holat ikkita tomchi birlashgan. Ikkita tomchi birlashishda sirt energiyasining kamayishini hisoblang deyapti. Demak, biz birinchi mana bu ikkita tomchini bitta sistema deb olamiz. Keyingi hosil bo'lgan tomchini esa ikkinchi sistema deb olamiz. Birinchi ikkita tomchi sistemasining energiyasidan mana bu ikkinchi sistemada turuvchi tomchining energiyasini, sirt energiyasini ayirsak, masalani yechimiga kelgan bo'lamiz. Uning uchun biz har bir tomchini
erkin sırtının energiyasını, yani sırt energiyasını qanday hisoblashni bilishimiz kerak bo'ladi. Bizda suyuqlikning erkin sırtını energiyasi sigma ko'paytirilgan S formulaga asosan topiladi. Sigma bu yerda sırtning taranglik koeffitsiyenti hisoblanadi yoki buni solishtirma energiya ham deyishimiz mumkin, solishtirma sırt energiyasi ham deyish mumkin. 100 birligiga mos keluvchi sırt energiyasiga aynan solishtirma sırt energiyasi yoki sırt taranglik koeffitsiyenti deymiz. Şunu sırt taranglik koeffitsiyentini biz 100'e ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. 100'e bu suyuqlikning erkin sırtı. Agar bitta tomchining sırt energiyasi sigma ko'paytirilgan S'ga asosan topiladigan bo'lsa, bu yerda S aynan tomchining erkin sırtını yüzü. Erkin sırt bu sfera şeklinde bo'lganligi uchun 4 pi r kvadrat formulaga asosan topiladi. Bizda birinchi sistemamizda aynan ikkita tomchi bo'lganligi uchun ikki tomchi sistemasining umumiy energiyasini hisoblash uchun bitta tomchining energiyasini sirt energiyasini 2 ga ko'paytiramiz. Demak, birinchi sistemamizda ikkita tomchi bor edi. Bu tomchilarning birgalikdagi sirt energiyalari 8 pi sigma r kvadratga teng bo'ladi. Endi katta tomchining sirt energiyasini hisoblaymiz. Xuddi yuqoridagi formulani olamizda, ikkinchi sistemaga moslashtiramiz bu formulani. E2 energiyamiz sigma ko'paytirilgan S. Katta S bu katta tomchining sirt yuzasi. U 4 pi r kvadratga asosan topiladi. Yuzaning o'rniga ifodasini qo'ysak, ikkinchi katta tomchining energiyasini biz 4 pi sigma r kvadratga asosan topamiz. Endi e'tibor bersak, masalaning shartida hosil bo'lgan katta tomchining energiyasini hisoblashda radius ko'rsatilmagan. Radiusni hisoblashimiz uchun biz hajmlarni qo'shish orqali hisoblaymiz. Katta tomchining hajmi V2 teng bo'ladi ikkita kichkina tomchilarni hajmlarini yig'indisiga. Ya'ni 2V1. Katta tomchining hajmi 4 taqsim 3 pi r kub ifodadan topilsa, kichkina tomchining hajmi 4 taqsim 3 pi r kub ifodadan topiladi. V1 va V2 formulalarimizni mana bu formulaga agar birlashtiradigan bo'lsak, kichkina va katta tomchilarning radiuslari orasidagi bog'lanishni topishimiz mumkin. Bunda katta tomchining radiusi kub ildiz ostida 2 ko'paytirilgan kichkina radiusga tengligi kelib chiqadi. Bunda biz ikkinchi tomchining, ya'ni katta tomchining energiyasini birinchi tomchining radiusi orqali ifodalaydigan bo'lsak, unda katta r ning o'rniga kub ildiz ostida 2 ko'paytirilgan r ni qo'yamiz. Uni kvadratga oshiradigan bo'lsak, ifodamiz mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Endi mana bu ikkinchi tomchining energiyasi va yuqoridagi ikkita tomchini energiyasini solishtiradigan bo'lsangiz, ikkita tomchidan iborat bo'lgan sistemaning energiyasi 8 pi sigma r kvadrat. Katta tomchining energiyasi esa 4 kub ildiz ostida 4 pi sigma r kvadrat. Agar kub ildiz ostida 4'dan 1'dan biroz katta 2'ga yaqinroq son chiqadigan bo'lsa, 4'ga uni ko'paytiradigan bo'lsak 8'dan kichkinaroq son hosil bo'ladi. Bundan E2 energiya bilan E1 energiyani taqqoslaydigan bo'lsak, E1 energiyamiz E2 energiyadan kattaligi kelib chiqadi. Bu yerda shunday ma'no hosil bo'ladiki, tomchilar birlashayotgan paytda katta tomchining energiyasi sirt energiyasi kamaygan. Demak, bu o'zgarishni, energiyaning o'zgarishini hisoblash uchun boshlang'ich sistemaning energiyasidan keyingi sistemani energiyasini ayiramiz. Ifodani, formulani yuqoridagi formulalarni birlashtiradigan bo'lsak,
energiyaning o'zgarishi mana shunday ko'rinishga keladi. Bu yerda masalaning shartida ko'rsatilgan ma'lum kattaliklarni, sirt taranglik koeffitsienti, radiuslarni son qiymatini qo'yib hisoblaydigan bo'lsangiz, energiyaning o'zgarishi 378 nanojoulga teng bo'ldi. Demak, katta tomchining energiyasi yuqoridagi ikkita tomchi energiyalarining yig'indisidan 378 nanojoulga kam. Masalani shartida izotermik jarayon deb aytilyapti. Ikkita tomchi birlashayotganda temperaturalar o'zgarmasligi kerak. Xo'p, mana bu energiyaning o'zgarishi qayerga ketishi mumkin? Bu energiyaning o'zgarishi izotermik jarayon bo'ladigan bo'lsa, unda tashqariga ketgan bo'ladi. Agar masalaning shartida izotermik jarayon nazarda tutilmaganida, ikkita tomchi birlashayotganda ularni sirt energiyasi kamayishini hisobida mana bu 378 nanojoul energiyamiz aynan katta tomchining ichki energiyasiga o'tsa, tomchining temperaturasi o'zgaradi, ortadi. Ya'ni u qiziydi. Shunday masalalar ham mavjud. Ya'ni tomchilar birlashganda hosil bo'lgan katta tomchining temperaturasi nima bo'ladi degan savolga biz qiziydi deb javob berishimiz kerak bo'ladi. Demak, masalani yechdik. Ikkinchi masalamizga o'tamiz. Sirtiy hodisa bilan bog'liq bo'lgan ikkinchi masalamiz. Shart quyidagicha: diametri 0 100 dan 2 mm bo'lgan havo pufakchasi suv sirtidan 25 cm chuqurlikda joylashgan. Pufakchadagi havoning bosimini aniqlang. Suv sirtidagi atmosfera bosimi normal atmosfera bosimiga teng. Suvning sirt tarangligi 73 millinewton taqsim metr ga va zichligi 1000 kilogram taqsim metr kubga teng deb olinsin. Demak, biz masalaning shartiga ko'ra suvning sirtidan biror bir chuqurlikda turgan havo pufakchasidagi bosimni hisoblashimiz kerak. Masalaning sharti rus tilida ham ko'rsatilgan, buni ham yoza olasiz. Va tahlil qilasiz. Masalani berilganini yoza olamiz. Masalaning berilishida pufakchaning diametri, uning suv sirtidan qancha chuqurlikda turishi va suyuqlikning sirt taranglik koeffitsienti, suvning ya'ni suyuqlikning zichligi hamda normal atmosfera bosimi ko'rsatilgan. Biz aniqlashimiz kerak pufakcha ichidagi havoning pufakcha devoriga hosil qiladigan bosimini. Demak, holatni mana bunday tasvirlab olamiz. Bunga bu holatga e'tibor bersangiz, suyuqlikni sirtidan biror bir ash chuqurlikda havo pufakchasi bor. Mana shu pufakchaning ichidagi havo molekulalarining pufakcha devoriga hosil qiladigan bosimni aniqlashimiz kerak. Bu yerda pufakning ichida havo turganligi uchun bu gaz hisoblanadi. Aslida bosimni Mendeleyev-Klaperon tenglamasiga asosan topilish kerak edi. Sababi gazning holati Mendeleyev-Klaperon tenglamasiga bo'ysunadi. Lekin masalaning shartida aynan Mendeleyev-Klaperon tenglamasiga asosan bosimni aniqlash uchun kattaliklar berilmagan. Biz ichki bosimni tashqi bosimni tenglashishini hisobida aniqlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni havo molekulalari pufak devoriga bosim hosil qilganda aynan tashqaridan pufakka ham tashqi tomondan bosim hosil bo'ladi. Bosim ko'rsatiladi. Bu birinchi bo'lib aynan bu yerda suyuqlikni ichida turganligi uchun suyuqlikning gidrostatik bosimi pufakni bosadi va suyuqlik atmosfera sharoitida turganligi uchun, ya'ni suyuqlikning tepasida sirtida atmosfera turganligi uchun atmosfera havosi o'zining og'irligi tufayli bosadi. Natijada bu bosimlardan tashqari mana bu havo bilan suyuqlik chegarasida sirt hosil bo'ladi. Suyuqlikning sirti.
suyuqlikning egrilanish sirtida Laplace bosimi ham paydo bo'ladi. Demak, bizda pufakning ichida turgan havo molekulalarining bosimi bir nechta bosimlarning yig'indisiga teng bo'lishi kerak. Bu yuqorida aytib o'tilgan bosimlar, atmosfera bosimi, gidrostatik bosim va Laplace bosimlarining yig'indisiga teng bo'lsa, aynan mana bu pufakcha D diametrli holatni egallab tura oladi. Endi bu bosimni aniqlashga kirishamiz. Pufakcha devoriga havo molekulalarining hosil qilgan bosimini aniqlash uchun biz suyuqlikning egrilanishi hisobida hosil bo'ladigan Laplace bosimi, gidrostatik bosim va atmosfera bosimlarini qo'shib chiqishimiz kerak bo'ladi. Suyuqlikning sirtini egrilanishi tufayli hosil bo'ladigan Laplace bosimini biz 2 sigma taqsim R formulaga asosan topamiz. Bu formulani tayyor holatda ishlatamiz. Keyingi mavzularimizda uning kelib chiqishini batafsil o'rganib chiqamiz. Keyingisi suyuqlikning gidrostatik bosimi suyuqlik qatlamlarini bir-birini bosishi tufayli hosil bo'ladigan bosim. Keyingisi atmosfera havosi hosil qilgan bosim. Bu Boltzmann taqsimotiga asosan aniqlanadi. Normal atmosfera bosimi biz uchun aniq ko'rsatilgan 10^5 Pascal. Unda biz havo molekulalarining pufakcha devoriga hosil qilgan bosimini aniqlash uchun bu bosimlarni hammasini qo'shib chiqamiz. Laplace bosimining o'rniga 2 sigma taqsim R, gidrostatik bosimning o'rniga ρ g h hamda atmosfera bosimi qiymati berilgan o'zi yoziladi. Mana bu formulamiz biz uchun ishchi formula. Mana shu formulaga asosan biz havo molekulalarining pufak devoriga hosil qilgan bosimini aniqlashimiz mumkin. Son qiymatlarni agar masalaning berilishida qiymatlarni qo'yib chiqadigan bo'lsangiz, aynan bu bosim kelib chiqadi. Unda biz sirt taranglik koeffitsienti, radius hamda radiusni biz bu yerda 2^-5 qo'yilgan ekan, noto'g'ri qo'yilgan. Diametrimiz 0.102 ga teng. Biz 1^-5 qo'yib hisoblaymiz. Xo'p, zichlik, erkin tushish tezlanishi hamda aynan balandliklar atmosfera bosimini qo'yib chiqqaningizda aynan pufakcha ichidagi havo molekulalarining pufak devoriga hosil qilgan bosimi 118,000 Pascalni beradi. Bundan kilopaskalga o'tkazadigan bo'lsak, 118 kilopaskal, ya'ni bir atmosfera bosimidan ko'proq bosimni hosil qilar ekan berdi. Bu yerda masalani yechishda biz bitta soddalashtirishni kiritdik. Bu soddalashtirish aynan e'tibor bersangiz, mana bu havo pufakchasini pastki va yuqoriga qismida bosimlar har xil bo'ladi. Lekin pufakcha o'lchami mana bu chuqurlik o'lchamiga nisbatan ko'p marta kichkina bo'lganligi uchun bu nuqtada ham bu pastki va yuqori nuqtalarda ham bosim bir xil bo'ladi deb olamiz. Aslida agar pufakchamizni diametri chuqurlikka nisbatan sezilarli bo'ladigan bo'lsa, unda yuqori hamda pastki qismga ta'sir ko'rsatuvchi maksimal hamda minimal bosimlarni hisoblashingiz mumkin bo'ladi. Bu masalamizda bu narsa nazarda tutilmagan. Masala yechildi. Endi sizga qo'shimcha ravishda masalaning shartida qatnashgan ayrim fizik terminlar va so'zlarning rus hamda ingliz tillaridagi tarjimasini keltirib o'tdim. Bularni daftarimizga yozib olib o'rganasiz. Albatta, bu so'zlar keyingi fanni o'rganishingizda muhim ahamiyatga ega bo'lib qoladi degan umiddaman. Xayr, salomat bo'ling.